Oy. He, hani etir bir toz ele olacağım. Yaş geldiniz Kere, kere, kere. mi? Geldik Opa gene. be. Ha bu. Hemen konasını tozala böyle. Ahırda benim konam gibi böyle yapsın ha. Ha bu değil mi opa? Şu aylık izi, bir iki aylıkını yazmayı tursa. Şu benim konam gibi birinci bölüp çapkalar kırarsız mı değil ben de ki yine. Yakarın. Uziz her günü işte keçkisiz. O kırada kelatsız. Ha? Menemsizlik kutu uyumge keç getemem. Bana o rahbarlar soruyduken bu se. Ha, aslında koneleri de şu yerde yürüptüler de bir yolgan yapıramam. Şimdi soru selam ne bağda? Aslında uyuları da naz uykudalar. Hali ki gelleri yok. Değil sanki. O şende sizden pekmezde uyganıp yorga böyle be gırr etip çok geledigen Ha, opa, bolasın mı? Siz opa. de benim yalvan yapıyorum da şiirden artık. Ha, Farid opa, Farid opa. Şimdi bazı joyumda ola sizde her doyum. Ha. Ha, maya. Ne kare? Sizni ishga kech kelayotganligingizni yashirayotganim uchun ham siz menga mukofot pulimi, yordam pulimi yozishingiz kerak. Bo'ldi opa. Sizga gapirgan tilim qursin. Ha, shundoq bo'lsin. Ha, aytmoqchi. Farid opa. Bu bizni bir firmamizga yangi kotiba ketdi deb eshitdim. Ko'rdim. Ko'rdim. Lekin sizni tuzog'ingizga tushadigan odam emas. Ha, aylantirib, aylantirib, tashlab ketishingizga yo'l qo'yadigan emas. Ey opaginam, siz meni hali yaxshi bilmas ekansiz. Men ko'rgan joyimni uzomasdan qo'ymayman. Ko'rasiz. Mana shu qizni ham tez orada qarmog'imga Menga qarang, ukaginam. O'zi siz ayol zotiga to'yasizmi, yo'qmi? Ha, gulda xotiningiz bo'lsa, ikkita farzandingiz bo'lsa, ha? O'zichi, mana shu firmamizga kim xodimi bo'lib keladigan bo'lsa, darrov to'r tashlaysiz. Boshini aylantirasiz. Anunda, yaqinda. İkkitasi kelganida sinov muddati bilan 3 oyga. O'shalarni ham aylantirgan ekansiz. Qarab qiling ishdan ketib qolganini bilmay qolishdi. Tovba. Ey Farid opa, nima qilay axir? Shunaqaman. Meni onam shunaqa tutgan. Chiroyli ayollarni, chiroyli qizlarni ko'rsam, o'zimni ushlab tura olmayman. Men eng qizig'i chopa. Men gap otgan ayollarni ba'zi birlari o'zlari men xohlamagan tarzda o'zlari meni to'g'rimga qilib ilinib qoladi opa. Ha, axir menda ayb nima? Ha, onam chiroyli tuqqan bo'lsa ayb menda emas-ku, to'g'rimi? Hay topa. Aslidan bunaqa gaplarni ayollar aytishardi. Ey Farid opa, bu gapchi menga ham tegishli aslida. Mayli, ishingizni qilib chiqib ketarsiz. Men ham hozir rahbar xonasiga kirishim kerak. Ha. Darvoqe, shu bahonada yangi kelgan kotibani bir ko'raman. Mana bir qarmoq tashlab ko'ramiz. Ilinsa Ha, o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deganlari shuda. Ha, bir kun bittasiga chuv tushib qolmang, ha? nafasingizni siqiling opam, nafasingizni siqiling. Meni shu tushiradigani hali dunyoga kelmagan. Bo'pti opa, men rahbar xonasiga kirishim kerak. Qaytib ketganimcha tozalab qo'yarsiz a? Ha, xo'p. Ha, qo'l qo'ydirib kelishim kerak. Hey.
Ahmoqsan, ahmoqligingcha o'tib ketaverasan. Mumkin mi? Siz nima? Har doim kirib olib, keyin ruxsat so'raysizmi? Uzr. Agar siz ranjit qo'ygan bo'lsa, yo chiqib boshqatdan kirayim. Shart emas. Nima ishingiz bor edi? Abu boshliq o'zlaridanmi? Yo'q. Obyektlarni ko'rgani ketgandilar. Ha, bizni boshliq juda ham mehnatkash insonda. Hech xonasida o'tirmaydi. Rostini? Yaxshi qiz, siz yangi kelgansiz-da, ularni hali yaxshi bilmaysiz. Ha, mayli. Afsus. Zarur hujjat bor, o'shanga qo'l qo'ydirishim kerak. Mayli, unda hujjatingizni menga bering, boshliqqa berib qo'yaman. Yo'q, nima deyapsiz? Bu shaxsiy hujjat. Hujjat xonamda. Shunchaki xo'jayin xonadami yo'qmi shuni bilgani kerak. Ha, unda o'zingiz bilasiz. Chiqib ketganlarga ancha bo'ldi. Unda kutib turing. Ha, maylimi? Shu yerda kutsam. Xo'jayin. Yana ishlari ko'p inson. Kelib chiqib ketib qolsa, yana qo'l qo'ydira olmay qolaman. Shuning uchun sizning yoningizda xo'jayinni kutaman. Mayli, o'zingiz bilasiz. Faqat menga xalaqit bermang, ishlashim kerak. O'zi ham ketib olgan jonon ekan. Lekin qarashlari juda sovuq. Bir ko'rganda yuragim jiz etgandi o'zi. Qarab tur. Baribir qo'limga tushasan-ku. O'sha kompyuterda yozayotgan nozik barmoqlaringni o'zing qo'limga tutasan. Bir savol bersam, ko'nglingizga azob berib qo'ymaymanmi? Bu qarashlaringiz juda ham jiddiy ekan-a? Bunaqa qarash ikki xil toifali ayollarda bo'ladi. Yo'q, ya'ni ha. Birinchi toifadagi ayollar bular rahbarlar bo'lishadi. Ikkinchisi er yo'q ayollardan. Faqat mana shu insonlar jiddiy qarashadi. Xafa bo'lmaysiz gaplarimga. Siz birinchisiga to'g'ri kelmaysiz. Chunki agar rahbar bo'lganingizda siz bu yerda emas, narigi xonada o'tirgan bo'lardingiz. Juda zirak ekansiz. Lekin bu zirakligingizni ishingizga qaratsangiz yaxshi bo'lardi. Qolaversa, boshlig'imiz ham ishingizdan ko'ngli to'lmayapti. Nimaga? Qachon shunaqa dedi? Ha, men keyroq kelarman. Yaxshi. Aslida malakali ishchi bo'lganing uchun ham rahbarimiz seni yo'qotgisi kelmayapti. Qiziq. Kecha kelgan kotibasiga boshliq men haqqimda nima degan bo'lishi mumkin? Qaysi ishimdan ko'ngli to'lmayotgan ekan? Yoki ayollar bilan tez o'ralashib qolishim boshliqni quloqiga yetganmikan? Yo'q, shaxsiy ishim bilan rahbarni nima ishi bor? Kim ham unga bu ma'lumotni yetkazardi? Xodimlarni qo'rqadigan birinchi odam rahbarimiz bo'lsa, ikkinchisi men. Qani, men bilan teskari bo'lsinchi. Darrov aybini bahona qilib, oyligini kestirib tashlaymana. Asad Modirovich, Roshan Akramovich keldilar. O'ra bo'lmasdan
telefon qilsam bo'lardi. Tashqariga chiqqanim shunga aytib o'tay degandim. Keyin xonangiz juda ham chiroyli shinam ekan-a? Ha endi o'zimga o'xshaganda. Nima, siz o'zingiz chiroylimi deb o'ylaysizmi? Men gunoh ko'rinmayapti. Meni xafa qilyapsiz, Zeboxon. Men laganbardorlikni yoqtirmayman. Odam yuziga haqiqatni gapiraman. Lekin boshladingiz haqiqiy fikri hammasi yolg'on edi. Rangingiz dokadek oqarib ketdi. Hali men bilan hazillashgan kelib qoldimi qushcha? Ko'ramiz. Gah deganda qo'limga qo'nadigan qilib qo'ymasammi seni? Porta boshliq, mana ko'rib chiqing hisobotlari. Hamma hisob kitoblar to'g'rimi? Hammasi to'g'ri aytganingizdek. Bundan tashqari bu oy qancha daromad yoki kamomat bilan chiqqanimizni ham hisoblab oldimga kirgan. Xo'p, bajaramiz. Dey xo'jayin, bizda firma har doim daromad bilan chiqadi. Ishonavering. Menga fakt kerak. Oddiy gaplarga ishonmayman. Xo'p bo'ladi, tushundim. Kechgacha stolingizda bo'ladi. Bu hech kim oyligidan nolimayaptimi? Oldinga kirgan iltimos bilan kirayotganlar hammasini men bilan maslahatlashib, iltimosini hal qildim. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Labi. Ha. Senga ruxsat. Ey, ruxsat dedim. Uzr xo'jayin. Xayolim hujjatlar ketib qopti. Bilaman qayerga qarayotganingni. Yaxshi ayollarni ko'rib qolsang, ko'zingni uzolmay qolasan-a. Yo'q, xo'jayin, nega ular qaraysiz? Ayolingga sabr bersin ish qilib. Zeboxon, ancha ko'nikib qolding-ku? Yo'q, faqat joyda. Yaxshi unday bo'lsin. Xo'p. Nimadir gapingiz bor, boshliq? Hali kutib turib shekilli. Yo'q. Sizni kutib turmadim. Boshliq sizni juda ham qattiq hurmat qilar ekan-a? Hurmat qilib ayollarga. Joyim shunaqa hurmat bo'lib bering. Haliga tushlik payt bo'lib qoldi. Shu desangiz, hech yolg'iz tushlik qilishga o'rganmaganman. Men bilan har doim birga tushlik qiladigan xodimimiz bugun kelmadi ishga. Shunga bugun menga sherik bo'la olmaysizmi deb sizga kutib turganman. Rahmat, uydan o'zimga ovqat olib kelganman. Sizga o'xshab bir firmani bosh hisobchisi bo'lganda har kuni ko'chib o'tirdim. Yo'q demang. Men o'zim sizni mehmon qilaman. Rahmat. Boshqa safar. Mayli, o'zingiz bilan bora qolay. Yaxshi ham bilib qoldim. Ertaga Zeboni tug'ilgan kuni ekan. Nima olsam ekan? Bunaqa nozik tabiatli ayollar yaxshi duxiyni yoqtirishadi. Qimmatbaho duxiy olishim kerak yaxshisidan. Aslidan aka, sizga gapim bor edi. Yana nima? Yana kamchilikmi? Seni fikr xayoling faqat pul-a? Aslidan aka, sizdan so'ramasam kimdan so'ray? Qizingizni
to'garagiga, o'g'lingizni bog'chasiga pul kerak axir. Gapni shundan boshlamaysan. Bolalarimga bo'lsa jonim bilan beraman. Ertaga ishga ketayotganda stol ustiga qo'yib ketaman pulni, tushundingmi? Faqat bolalarga ishlatgin. Senga pul yo'q. Indinga katta opamning tug'ilgan kunlari. Sog'iga tog'orasiga pul berasmi deb o'ylovdim. Emay qara. Siz qiziqmisizlar, sizlar opa singillar, ha? Kap-katta xotinga tug'ilgan kunga nima bor? Ha? Yoshi bir joyga borib qolgan bo'lsa, o'sha tug'ilgan kunni qissa ham o'tadi, qimasi ham o'sha kun o'tadi. Va telefon qilganda tabriklab qo'y, birog'iz bo'ldi. Siz ham bilasiz-ku, opam har yili meni ham, bolalarimni ham tug'ilgan kunlariga sovg'a salomlar bilan keladi. Uyatmasmi aslidan aka? Opang men tug'ilgan kunimga kelmagan. Menga sovg'a ham olib kelmagan. Tushundingmi? Meni boshimni qotirma. Bor ishingni qil. Ayollarimni ham buzib yubording. Bor ishingni qil. Mayli. Bo'lmasam, meni ham ishga kirishimga ruxsat bering. Sizga ham yalinib o'tirmayman. Qachongacha kechasi bilan qo'ni-qo'shnilarga kiyim tikib chiqaman, ha? Har kuni ro'zg'or qilaman. Uyalmaysizmi? Har kuni ishga borasiz. Bilaman, yomon topganingiz yo'q. Lekin hamma topgan pullaringizni ko'chadagi ayollarga sarflaysiz. Shuning uchun uyimizda baraka yo'q. O'chir ovozingni. Nimalar deb yotibsan, o'zingni o'zing, ha? Aslidachi, barakani seni mana chakaging uzyapti, qochiryapti, tushundingmi? Qachon ko'rdi deganda ming'ir-ming'ir qilasan, yoqmayapsan menga, tushunyapsan, yoqmayapsan. Bor, chiq, ishingni qil. Bilaman. Doimo sizdan pul so'rasam, ko'zingizga balodek ko'rinaman. Bor, ishingni qil, asabimni buzma. Chakagingni uchsin sen. Hayollarda ham buzdi. Nima qilmoqchi edim? Ha. Zeboga duh yonmoqchi edim. Oh, Zebo, Zebo. Sen buni tirnog'iga ham arzimaysan. Ha Farida opa. Voy. Bir pas xonamda bo'lmasam, darrov tutasiz hammalar yorimni. Voy, tuhmat qilmang. A sizni narsalaringiz boshim guramanmi? Ha, buni pol artayotdim, biram shirin hid keldi. Voy, bunda qarasam, mana bu atir ekan. Hidimcha yaxshi. Farida opa, bu atir emas. Bu duxi. Voy. Duxi. Atırımı, duhimi farkını mı? Kelinni tug'ilgan kunimi deyman, ha? Farida opa. Ko'p narsani bilsangiz, tez qarisiz. O'shancha ishingiz bilib-bilib qilingda, bu yerdan chiqing. Voy. A qariydigan bo'lsam, qari bo'ldim. Endi bundan buyoq nima bo'ladi? Olma bilan urug' bo'larmidik, ha? Xo'p, mana. Men qarang, Farida opa. Siz mana shu firmada ancha yildan beri ishlaysiz. Juda ko'pchilikni taniysiz. Kim nima ish qilyapti, kim qatta, kim bilan uchrashyapti, hammasini bilasiz. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Nimani so'raysiz? Ana katiba qizni yoqtirib qolganligingiz hammadami? Opa, tayyorsiz, tayyor. Yerdagida ilon qimirlasa bilasiz, opa. Bilaman. Mayli, opa, bilganingiz yaxshi. Gapimiz tezroq qovushadi.
Yangi kelgan qiz kotiba. Zebo haqida nimalar bilasiz opa? U 5 yil eri bilan yashagan ekan. Befarzandligi tufayli ajrashib ketgan ekan. Keyin pokiza, odobli, juda yaxshi ayol ekan. Mana ishga kelganiga bir hafta bo'lmasidan hamma xodimlarimiz unga hurmat bilan qarab hamma yaxshi ko'rib qoldi. Ha, shunaqa deng. Yaxshi ko'rib qolishdi deng. Ha, voy, sizga o'xshab yomon niyatlamas. To'g'ri ma'noda, do'stlik ma'noda yaxshi ko'rib qolishdi. Opa, yangi kotibani oldida juda ko'p aylanayotganini bilinyaptimi? Ha, parvona bo'lib yurganingiz juda bilinyapti. Ha, endi siz oilali erkak bo'lsangiz, bir beva ayolni qo'ynini pichonga to'lg'izib, yana halta yurmang. Ha, o'zingiz tiyib yuring demoqchiman. Shunaqa deng. Ha, endi ochig'ini aytsam, gunohga botmang demoqchiman-da. Olay oyog'ingiz betta. Farid opa, qiziqsiz-da. Bir bevani ko'nglini olib, yordam qilish, bu yaxshi-ku. Qarang, bir kun emas, bir kun boshingiz devorga taq deb tegsa, keyin ko'zingiz moshday ochiladi. Shundaymi? Farid opa, hozir mana shu gapirgan gaplaringiz uchun oyligingizdan shunday qirs-qirs qilib qirib borsam bo'lardi-yu, lekin mana shu firma ochilgandan beri mana shu joyda ishlaysiz. Sizni hurmat qilaman, opajonim. Qarang, onamga o'xshaysiz dedingizmi? Hoy, meni sizdagi xotinboz o'g'lim bo'lishini xohlamas edim. Farid opa, men xotinboz emasman. Shunchaki ayollarni yaxshi ko'raman. Ularga yordam qilgim keladi, savoblarini olgim keladi, opajonim, xolos. Mayli, artib bo'ldingizmi? Ha, artib bo'ldim. Chiqing bo'ldi. Men ishlashim kerak. Oramizdagi gap oramizda qolsin. Xo'pmi? Xo'p. Opaginam, opaginam. Farid opa, Farid opa, siz balosiz. Siz ko'p narsani bilasiz. Sizdan qo'rqish kerak. Ha. Endi Zeboni masalasini ko'rsak. Olgan atirmi, maqtadi. Demak, Farid opaga yoqqan bo'lsa, Zeboga ham yoqadi. Qiblaringdan. Ay Zebo, Zebo. Ishqilib, bugun tushlikka tushsin-da. Har kuni yarim soat harakani itiga o'xshab uni kutaverishdan charchadim. Axir o'zida ham menga nisbatan moyillik sezyapman. Boshliq chaqirsa ham xonamga kirib aytib ketadi. Dam choy, dam kofe so'rab chiqadi. Bir balosi bo'lmasa, shu digorda quyruq na qilur, derdilar onam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va nihoyat bizni malikamiz tushlik qilgan tushdilar-da pastga. Adashyapsiz. Tushlikka chiqqanim yo'q. Non olib kelishingizni chiqdi. Iltimos, Zeboxon. Bir safar xo'p deng. Birga tushlik qilaylik. Axir bitta joyda ishlasak, hamkasb bo'lsak, buni nimasi yomon? Shilqim gaplar gapirib, asabimga tegasiz-da. O'lay agar sizga shilqimni qilsam. Xo'p deng, yo'q demang. Iltimos.
Men sizi shahardagi eng zo'r restoranga borib mehmon qilaman. Yo'q demang, xo'p. Men bergan atir sevsiz ha? Hidi o'zimga ham yoqib ketyapti. Bilardim sizga yoqishini. Hey, sepishingizni ham bilardim. Ketdikmi? Ha, mayli. Qo'ymaysiz, qo'ymaysiz. Nima boshqa gap? Qani ketdi, marhamat qilsinlar. Yana biron narsa zakaz qilamiz? Yo'q, o'zi shunday ham odam bo'ktirib qo'ydingiz. Hech bo'lmasa shirinlik yetaylik. Yana ham shirin bo'lib ketsam, yeb qo'ymang yana. Ram so'zlaringiz shirin, kulishlaringiz odamni jonini oladi ya. Har bir erkak orzu qiladigan ayolsiz. Ochig'ini aytsam, boshingizga tushgan taqdirni eshitdim. Eringizga qo'yilib qolmadim. Shunday chiroyli qiz qadriga yetmagan. Shunday go'zal, kelishgan, loba, latofatli ayolni tashlab ketmasdan, ha, bola asrab yashash mumkin edi, to'g'rimi? Hamma erkak ham sizga o'xshab o'ylamaydi, aslida nega? Go'zalligini qara. Qanday qilib shunday go'zal bir xilqatni eri tashlab ketgan ekan. Ahmoq ekan. Aslida nima ismingiz kim qo'ygan? Juda ham noyob ismda. Asl yigit bo'lsin deb ota-onam qo'yishganda. Mana yuribmiz yigitlarni asl bo'lib. Aytgancha, hozir bu yerda o'tirganimizni xotiningiz ko'rsa nima qilasiz? Ko'rganda zo'r bo'lar. O'z ajrasha olmay yuribman. Bir bahona bo'lardi men ajrashishimga. Keyin shartda sizga uylanib olardim. Yo'q, qo'yilmi? Nima, ayolingiz sevmaysizmi? Qanaqa sevgi? Shu ikkita farzandim uchun ko'zimni yumib, tishimni tishimga qo'yib yuribman yashab. O'zi ayolim juda ham qo'li shirin, pazanda, mehribon. Meni desa o'lib qoladi. Lekin to'g'risini aytsam, ayolim hech meni ko'nglim ismadi. Ishonasizmi? Siz uchratdimmi? Unga bo'lgan mehrim tamomila muzlar. Qo'ying shunaqa gaplarni. Men sizga ishonmayman. Nafaqat sizga, balki boshqa erkaklarga ham ishonmayman. Zebo. Meni gaplarim ishoning. Sizga bo'lgan his-tuyg'ularim samimiy. Ishonasizmi? Sizgacha hech bir ayolga bunchalik mehr qo'ymaganman. Sizni ko'rdimmi, bir ko'rishda muhabbat his qildim. Mayli. Zeboxon. Keling, bugun ishga bormaymiz-da, ikkalamiz sayr qilamiz. Baribir boshlig'im komandirovkada. Mashinangiz-chi? Biroz sayr qilib, keyin mashinada o'zim sizni yuziga kuzatib qo'yaman. Iltimos. Yo'q demang. Mayli. Nima ham derdim, ko'ndirdingiz. Unda yaxshi. Qani, ketdikmi? Dedamni sog'indi, tinmasdan yig'layapti. Ay, qizim, men ham dadangga qo'ng'iroq qildim. Ammo negadir dadangning telefoni o'chiq ekan. O'zim toychog'im, sen dadangni sog'indingmi? Ha? O'zim erkagina. Oyjon, nimaga? Dadam bizni bir xil paytlar o'ynagan oboradilar. Bir xil paytlar o'qishqaqqa oborvidilar. Dugonam dadasi har doim parkka boradi. Dadangning ishlari juda ko'p turdi, qizim.
ishlari ko'p bo'lsa ham ko'p pul olib kelmayaptilar-ku. Buni qayerdan bilding, qizalog'im? Siz pul bering deganingizda pulim yo'q deb urishadilar-ku. Mayli bolam. Unaqa dema. Hali dadangga ham insof kirib, pullari ko'payib qolar. Keyin hammamiz aylanishlarga boramiz. Xo'pmi qizim? Qani endi Umidjonni o'ynatib turgin. Men dadang kelguncha ovqatlarni sop qo'yib, idishlarni yuvib turaman. Xo'pmi bolam? Xo'p. Yer umid sen bilan ta'sir tuzamiz. Bunga qachongacha chidash mumkin? Qachongacha xiyonatning achchiq zahrini ichaman? Axir aslida nakamni rahbarini oldiga borganimda u kishi menga va'da bergandi-ku. Voy. Yoki rahbarini o'zi ham shunday odammikan? Opamning gapiga kirib borgandim. Bekor qildimmikan? Xo'sh, xizmat, uzr, sizni tanay olmayapman. Haligi gapni nimadan boshlashni ham bilmayapman. Hayajonlanmasdan bemalol gapiravering. Men bosh hisobchingiz, aslida nakan ayoli bo'laman. Shunday deding. Tanishganimdan xursandman. Xo'sh, xizmat, singlim. Bilasizmi? Erimni ustidan shikoyat qilib kelishim o'zi noto'g'ri bilaman. Ammo bilasizmi, to'yib ketdim. Nima gap? Uradimi sizni? Ba'zida bu ham bo'lib turadi. Ammo men boshqa masalada kelgandim. Sizdan bir iltimosim bor. Quloqim sizda, nima gap? Bilaman. Bu iltimosim tentaklikdir. Ammo iltimos, firmangizga yosh qizlarni, ayniqsa kotibalikka chiroyli yosh qizlarni olmanglar, iltimos. Tushunmadim, nimaga? Chunki ishxonangizga yosh kotibalar kelgandan keyin aslida aka o'zgarib, ularni oldida girdikapalak bo'lib yuradilar. Birovni topdilar deguncha men bilan urishadilar. Xudo haqqi. Ularni xiyonatlaridan juda ham charchadim. Ajrashib ketishga sizni nima ushlab turibdi? Erim bolalarimni juda yaxshi ko'radilar. Keyin bolalarim otasi yetim o'sishlarini xohlamayman. Tushunarli. Xo'sh, endi sizning iltimosingizga kelsak, men firmamga yosh xodimalarni olmagan taqdirimda ham sayyoh odam ko'chadan ham birontasini topib yuraveradi. Buni boshqacha bir yo'l bilan aqlini kiritish kerak. Ishdan bo'shatib olay desam, bilasizmi, u o'z sohasining yetuk mutaxassisi. Lekin bu bilan ham masalaga yechim topa olmaymiz. Kechirasiz, ammo nima qilishni bilmay oldingizga maslahat uchun kelgandim. Opam ishxonasiga bostirib borib janjal qilib borgin degandilar. Ammo men bunday qila olmayman. Ular komandirovkaga ketishlarini poylab zo'r oldingizga keldim. To'g'ri qilibsiz. Janjal qilib oilaviy sirlaringizni birovlarga aytganingiz bilan sizga hech kim yordam bermaydi. Qaytanga kulgiga qolasiz. Ustiga ustak yana eringizni sizdan ko'ngli qoladi. O'zim ham shunday deb o'yladim. Unday bo'lsa, men biror yo'lini o'ylab sizga yordam beraman. Rahmat sizga. Mayli, unda menga ruxsat. Faqat bitta iltimos. Men kelganimni ular bilmasinlar. Xavotirlanmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Qaytgandek singlim, eringizni firmani xodimlari bilan aylanishi yurayotganini qayerdan bildingiz? Jiyanimning bir dugonasi shu firmada ishlaydi. Lekin erim buni bilmaydi. O'sha orqali men hamma narsani bilaman. Demak, shpionim bording? Mayli, sog' bo'ling. Ahmoq. Shunday chiroyli ayol bor ekan, haqiqiy o'zbek ayoli. Ahmoq.
Meni shunchalik sevib qoldingizmi aslida aka? Juda ham jonim. Agar xo'p desiz, ikkalamiz yolg'iz toqqa chiqib dachada dam olib kelsak. Nima deysiz? Aytdim-ku sizga. Avval xotiningiz bilan ajrashasiz. Keyin sakkizdan o'tamiz. Ana undan keyin tog'ga ham, dachaga ham chiqaveramiz. Juda bo'lmasa, men bir yaqin do'stim bor. Uning uyi bo'sh. O'sha joyga borib, ikkalamiz ham kelsak-chi? Nima deysiz? Men ahmoqqa o'xshab, qo'rqib qolishni xohlamayman. Sizni yoqtirib, sevib qo'ygan uchun turmushga chiqishga roziman. Shuni bor yo'q? Bo'ldi. Bu muammoni bugun hal qilaman. Sizni visolingizga, sizni diydoringizga yetishsam bo'ldi, jonim. Bo'pti. Uyga bora qolay. Oyim ham kutib qolgandirlar. Aslidan omading keldi. Men nihoyat zeboga erishadigan bo'ldim. Qanday baxt. Endi uydagi alvasini javobini bersam bir amallab qarabsanki zebo Eh, aslidan yomonsan. Vay meni shakarlarim, do'zilarim, asallarim, voy asal qizim, voy pahlavonim, voy yurishim. Qaraysiz? Bo'lmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, bo'lmi? Assalomu alaykum, yaxshi kelibsizmi? Shamamin. Voy jonim, meni asalom. Qanday? Voy jonim, parkka oboraman, jonim. Oboraman. Parkka siz obormi, kim oboraman? Yo'q, parkka emas, hayvonot bog'iga boraman. Asal qizim, vaqtim bo'lishi bilan oboraman. Xo'p qizim. Qatib-qatib bo'l. Parkka mi? Bu Arslonim, men pahlavonim. Oboraman asalim, o'g'lim. Yo'q, parkka emas, hayvonot Uy jonim, qizim, hayvonot bog'iga ham boramiz, parkga ham boramiz. Qani bolajonlar? Ana. Yuringlar. Dadang charchadilar. Ovqatlanasizmi? Men senga qornim och dedimmi? Qornim men aslonim, men aslonim. Ha? Sog'indinglarmi? Ha? Endi mazaq o'ynaymiz-a? Uchalamiz mazaq o'ynaymiz-a? Agar xotinim bilan ajrashsam, bolalarimning taqdiri nima bo'ladi? Shahmoz bolalarimni olib ketadi-ya. Sudga bergan taqdirimda ham ularni qonun bo'yicha ola olmayman. Zeboga uylansam, qachon u menga asal bolalarimga o'xshagan bola tug'ib beradi-yu, qachon ular shu yoshga yetadi? Eh, nima qilsam ekan? Hozir xotinimning javobini berdim degani bolalarimdan ayrıldım degani. Baba, sizni xafa qildi. Bu asal qizim, meni kim xafa qiladi? Hech kim xafa qilmaydi, jonim. To'ppa-to'r, dadasi hech kimdan qo'rqmaydi-a? Dadasi hammadan kuchli-a, dadasi, ha? O'g'lim ham dadasiga o'xshagan kuchli bo'ladi, to'g'rimi? Qani ketdik, uchalamiz, mazza qilib o'ynaymiz. Rahbarlari men borganimga ishdan haydab yuborgan bo'lsa, men haqimda aytib qo'ygan bo'lsa, naqd o'ldirib qo'ya qoladi yerim.
Assalomu alaykum. Nazibo. Yaxshi keldingizmi? Tongni otishini bir ham kutdim. Yaxshi xabar bormi? Mana. Tuni bilan ikkalamiz o'ylab chiqdik. Yana farzandlarim yo'q. Nima? Bu bilan farzandlarimni ayolimdan voz kecholmayman demoqchimisiz? Zebo, keyin bunday qilamiz. Men ayolimni umuman qaramayman. Faqat ikkalamiz. Lekin farzandlarimni to'g'ri tushunib tashlab keta olmayman. Ular juda ham yaxshi ko'raman. Agar hozir men xotinim bilan ajrashadigan bo'lsam, farzandlarim xotinim olib ketib qoladi. Men farzandlarimsiz yashayolmayman. Meni to'g'ri tushuning, Zebo. Nima? Bu bilan hammasi tamom demoqchimisiz? Yo'q. Keling, nikoh o'qitaylik. Ayolimga bildirmasdan ikkalamiz yashaymiz. Topganlarim hammasi sizniki. Rozimisiz? Xo'p. Ko'nglimda bir yor, qo'ynimda bir yor bo'lar ekan-a? Shundaymi? Bekorlarni aytibsiz. Siz endi menga uylanishga majbursiz. Siz haqingizda hamma qarindoshlarimga aytib chiqqanman. Yaqinda turmushga chiqyapman deb. Buni umuman iloji yo'q, Zebo. To'g'ri tushuning meni. İloj yo'q deysizmi? Nega iloj yo'q? Siz emasmi? Bog'da kechasi aylanib yurganimizda sizga uylanaman, oqlib bosib chiqib ketaman deb va'da qilgan. Ha, endi qayta aytgan bo'lsam, aytgandirman. Lekin men oilam tashlab keta olmayman. Meni to'g'ri tushuning. Agar birga nikoh o'qitib yashashimizni xohlamasangiz, unda ajralishimizga to'g'ri keladi. Men oilam tashlab keta olmayman. Ayniqsa farzandlarim. Siz bir ayolni ko'ngliga kirib, o'ziga sezdirib qo'yib, jonim jonimlab ko'nglini olib, qo'llarini silab siypalab, endi oramizda hech narsa bo'lmagandek tashlaymanu, keyin oilam bilan tinch yashayman deb o'ylaysizmi? Chichuana, xomsanapsiz. Aslida janoblar. Oramizda hech narsa bo'lgani yo'q. Men faqat qo'lingizni ushladim. Cho'g'dik issiq qo'llaringiz bilan qo'llarimni ushlab, yuragimiz ap etib. Endi suvdan quruq chiqib bo'psiz. Agar menga uylamasangiz, meni zo'rlamoqchi bo'ldi deb ariza yozib beraman. Keyin mana qonunda oldida javob berib o'tirasiz. Zebo. Zebo. Bu shayton urvochisi ekan u. Shuncha ayollar bilan yurib, bunaqa shaytonni hech ko'rmagan. Ba'zilarga xayrli ham nasiya qiladi. Ba'zilarga esa uzr ham aytmasdan shunday yo'l bo'lib qoladi. Bu balodan qanaqa qutulaman endi? Rozi beraman dedim, ha? Notanış rakam. Kim buldu bu? Alo? İşte mi? Alo. Nasrettin Botur, üçüncüsü burası mı? Ha, miyim ben? Tanımadım, huzur. Siz tümen iç işleri boş başlamasından bir sıraklı yapınız. Hazır ol, bunun bir gelişi istedim kılınlar. Aksi kaldı, küçük işleri de o planınız. Ben düşünmedim. Kaysa ayıbım için. Kesin düşünüp olasın. Yo, qiziq bo'ldi. Haqchi bo'lmasa, nima ayib qilganimni ayting. Ha, borgunimcha yuragim yorilib ketadi. Nima ayib ish qilmagan deb. Yaxshi. Sizga ayol kishiga nisbatan zo'ravonlik qilish, tajovuz qilish, kuch ishlatib, tan jarohat yetkazish, shaxsni haqorat qilish, jabrlanuvchidan anchagina pul olib, tovlamachilik qilib, qaytarmay qochib yurish va hokazo ayblar bilan ichki ishlar boshqarmasiga chaqirtiryapmiz. Nimalar deyapsiz? Bu hammasi tuhmat, yolg'on. Hurmatli fuqaro,
Jabrlanuvchi ham shu yerda. Hozir oyat keling. Marras, shunchalik bora deb o'ylamagandim. Ayol makrdan qo'rqdi, bekorga aytmagan ekanda. Voy marras. Bekorlab aldab yurib foydalangan ayollarim. Nahotki qarg'ish urgan bo'lsa. Arizam qaytarib olish uchun aytgan pulim olib keldingizmi? Ma. Shunchalar maraz bo'ladimi odam, ha? Hammasi to'g'rimi? Bo'lmasa arizam qaytarib olmayman. Insonmisan, vijdoning bormi seni? O'chiring ovozingizni. Haqorat uchun yana jazoga tortilib olmay? Nima? O'zingizcha hamma ayol bir go'r bo'ladi bo'ylaganmidingiz? Yurib-yurib tashib ketaman deb bo'ylaganmidingiz? Bu bilan hali hammasi tugamadi. Endi uyingizga boraman, tushundingizmi? Ishxonada gap tarqataman. Tug'ilganingizga pushaymon qildiraman. Lekin mayli. Yana bir marta sizga yordam beraman. Agar men aytgan summani yanada orttirib bersangiz, yoqida qozon yoqilguncha qoladi. Bilib qo'ying, hamma yozishganimiz u ovozlaringiz hammasi bor. Agar rozi bo'lsangiz, telefon qilasiz. Bugundan battar bu aslidan. Senga shu ham kam. O'zingni oilang ikki nafar guldek farzandni ko'zingga ko'rinmadi-ya. Shular o'g'il urdi seni aslida. Biz hazil aka pul berdimi men bunga? Bu maraziga bergan pullarimga uyimni qancha joyini ta'mirlab olgan bo'lardim. Ayy! Shuncha misqollar yiqqanim havoga ketdi. Yani bu megacın kança soruyor eken ha? Dadası, sudan içip alayım. Bizim korkutmayın. Siz hiç aminde yapmazdınız ki. Şuna kıyatış. Başımda var iken de anası. Sizi alıp kalır mı? Ben bu sudan içi alayım. Sizler de hem kıynak koydum ha. Shahnoz. Ro'zg'orni hamma tashvishlarni seni bo'yniga ortib meni kechir. Ko'zlarim endi ochildi. Sendan yaxshisi yo'q ekan. Nega unday deysiz dadasi? Hammasi yaxshi. Men hech ham qiynalganim yo'q. Endi hayotimiz boshqacha bo'ladi. Bugundan keyin sen qo'li soqsi bo'ldirdim. Shahnoz. Bundan keyin faqat bolalarim uchun, sen uchun ishlayman. Bo'ringa shukr onasi. Nima? Ha, kiring.
Hoş Zeba Hanım. Bizim baş hesapçımızın işi ne bu? Hamasi zor bo'ldi. Menimcha bosh hisobchingiz endi ayol zotiga qilinishimiz kerak. Rahmat sizga. To'g'risini aytsam, shu beazor ayolni ko'rib, o'zimni onam rahmatli esimga tushib ketdi. Onam ham adamni xiyonatlariga, qo'polliklariga chidolmay yoshgina o'lib ketdi. Endi otam afsusda. Lekin buni endi kimga kerak bor? Bosh hisobchimni fe'l-atvorini bilganim uchun uni ayoliga yordam bergim keldi. Bilasizmi, o'ylab-o'ylab sizda singlim yurishlar. Qanday topshiriqingiz bo'lsa, bajarandim. Har doim yordamga tayyorman. Aytgandek, minnatdorlik tariqasida kartangizga ozgina pul tashab qo'ydim. Shart emas edi. O'zi hisobchingiz umr bo'yi yig'ganini qo'limga topshirdi. Haliga xonamda hisobchi bergan pullar bor edi. Ayolini chaqirib qo'liga topshirsak. Lekin ayolga qattiq tayinlang. Sinxor bo'yinimiz og'zidan chiqib ketmasin. Xo'p? Xo'p bo'ladi. Mayor Zeboshariyevna, sizga katta rahmat. Sizga ham rahmat. Vatanimiz va sizning olijanob rahbarlarning xizmatiga tayyorman. Sog' bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Voy, aslidan jon, sog' omonmisiz? Sizni kasal deb eshitdim. Tuzalmisiz? Farida fa. Biroz tobim bo'lmadi. Ha, ilohim, sog' bo'ling ya. Ha, Farida opa. Sizdan buni so'ramoqchi edim. Ha, so'rang. So'rang. Haligi kotiba hozir ham ishlayaptimi? Voy. Sinov muddatidan o'tolmadingiz deb direktorimiz ishdan bo'shatib qaytardi. Ha, o'rniga bitta yoshgina qiz keldi. Kotiba qiz. Chekingina xonasiga kirib tanishib olarsiz. Ay, yangi chiqibdi-yu. Tavba qildim opa. Begona ayollarga, begona qizlarga qaragan ko'zlarim oqib tushsin bugundan keyin. Aha. Ay, insof bergan rost bo'lsa. Alo. Ha, onasi yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Bolalar yaxshimi? Ha, bolalarni kiyintirib, o'zing ham kiyinib tur. Hozir boraman. Aylanishga boramiz. Ha, qaytishdan keyin restoranga kirib ovqatlanamiz. Ha, tinchlik, tinchlik. Bugun sizlar bir mehmon qilgim keldi. Ha, ha. Ha. Eng zo'r restoranga boraman.